O'tgan kundan nolimoq nechun? Umidla ko'ngilni to'qlamoq kerak. Kunni shod xurram o'tkazmoq uchun tongni tabassumdan boshlamoq kerak. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum sevimli telekanalning eng sevimli qadrdonlari. Shunday insonlar borki, ularni ko'rishingiz bilan kayfiyatingiz ko'tariladi. Hozir yanada qalbimizni mehr muhabbatga limmo'lim qilish imkoniyati bor bizda. So'zlarimiz yuqorisida aytib o'tdik. Mehmonlarimizmi? Albatta, ularni taklif qilishimiz kerak. Va yana bir bor mavzuni eslatib o'tamiz. Bugun tarbiya va g'amxo'rlik mavzusi. Shu bois maxsus mehmonlarni taklif etganmiz. Azizlar, farzandlarni tarbiya qilish borasida hammaga namuna bo'lgan insonlar. Maxsus ekspertlarimiz nimadingizda? Ha, maxsus ekspertlarimiz. Demak, Rustam Ermatov, Matluba Ermatova, Qahramon G'ulomjonov, Shahnoza G'ulomjonovalar studiyamizga musiqa sadolari ostida taklif etiladi. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz yaxshi kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar, marhamat. Marhamat. Kelinglar bu yerga ham kelinglar. Qahramonjon aka, siz bu yoqqa keling, biz bilan boshlovchilik qilasiz. Bo'ldi. Baribir sostavdan 2 kishini chopibsizlar. Endi bizdan baribir qolgan vaqtinchalik qani bemalol uydagilarni tanishtirib, boshlovchilik qilishingiz mumkin. Rustambek Robiya. Qahramon. Robiya bo'lib turaman. Robiya bo'la olmayman lekin, bilasizmi? Undagi nafosat, nazokat. Qay darajada shiringina. Ha, tirnoqlarim bor. Bir marta kelganlarda siz qila olmaysiz, turnoqlaringiz bor dedilar. Ma'lumotini aytmaysizmi? Ma'lumot lekin aytib qo'y, 8 zo'rg'a bitirgan, qolganini sizlarni maktabda o'qisalar nasib bo'lsa. Yo, kinoda shunaqa deydi, siz emas. Xush kelibsizlar. Xush kelibsiz. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Bejizga aytmadim, shunday insonlar bor. Ertalabdami, kunni qaysi qismida ko'rishingiz bilan kayfiyatingiz ko'tariladi. Boringizga shukr, mana shunday energiyangiz bordi, hayotiy quvvatingiz. Qayerdan bunday hayotiy quvvat barchaga yuqtiradigan? Nima qilasiz? Qanday qilib to'lasizlar, nima bo'ladi o'zi? Quvvat bu yoqda ekan. Avvalambor assalomu alaykum. Hurmat qilib bizni taklif qilganingizdan juda ham xursandmiz. O'zi haligi sevimli nimani bir nima deydi? Kecha gapirib turdi qahramon, a'zosi bo'lib qoldik. Shunaqa, bizni oilamiz a'zosi. Chunki nima deydi? Shunaqa hali yurtdoshlarimizga ertalabdan bir chiroyli tilagim bor ediki, har kunlari sevimli bo'lsin. Har kunlari. Albatta. To'g'ri aytasiz. Har bir kunlari sevimli bo'lsin. Endi sevimli insonlar kelgandan keyin albatta sevimli bo'ladi. O'zim men sizni shaxsan o'zim bolaligimda ko'rardim, shu oilaviy chiqardinglar. Bu inson Hindistondan kelgan bo'lsa kerak, o'zbek tilida gapirishini qarang, dirdim. So'z gapirishini-chi, dermidingiz? Kamida o'sha payt Rashkapurga o'xshagan mo'ylovlar ham bo'lar, boshqalar orqaga taralgan. Dirdim, yana kamida bular hindcha qo'shiq aytishardi. Yana shu liboslarda chiqardi. Shu liboslarda kelishardi. Ko'p ko'rardim endi oilaviy mavzu bo'lsa eng birinchi bo'lib boya so'zlarimiz yuqorisida ta'kidlab o'tdik namuna sifatida farzandlar tarbiyasida qolaversa oilada san'atkor bitta emas, ikkita emas, naq 4ta, ya'ni hech qaysi bir kan hamma. Hammasi. Siz hali hammasini bilmaysiz, hali nabiralar qanday san'atkor. Bilaman, bilaman. Endi ko'rganimni aytayapman-da, eng kamida aziz do'stlar, hech biri hozir zamonaviy tilda aytadigan bo'lsak, konfet emas-da. Hammasi profession de foi. Har biri katta mahoratga ega. Va muhimi, u mashhurlikdan tashqari, bilasizmi, yaxshi farzandlar. Juda ham yaxshi farzandlar, ota-ona faxrlanadigan farzandlar. Mana hatto hozir Matlubaning qo'llarida kitobni ushlab o'tiribdilar, qara. Bu faxrda. Bu mani farzandimmi mevasi. Ha, Ranoxon, men bugun o'sha Ali aytishadi-ku, ota-ona bilan emas, ko'proq farzand bilan faxrlanish, farzand bilan maqtanish boshqacha bo'lar ekanda. O'shaning uchun men bugun qahramon bolamni aniq bastakorlik sohasida qilgan haligi o'zi bastalagan musiqalardan iborat kitobini bir ko'rsatmoqchi edim. Ana Qahramonjon, parvoz zavqi. Talabalik davrida yozilgan asar. Qahramonjon, bilasizmi, qanchadan qancha odamga yordam berasiz mana shu kitob bilan? Xo'sh-xo'sh. Bitta olqishlab yuboringlar. Bunday yutuq bilan tabriklaymiz. Bu kitobning tarixi bor, chunki mana farzandlarim agar aqlli, bilimli, tarbiyali bo'lsin desa, onalar shu otalar ham hattoki ko'p ertaklar aytib berish kerak,
ko'p allalar aytib berish kerak deyshadi-ku. Ha. Allalar ham hindcha bo'lsa kerak. O'zbekcha. Hamma shu hindchani bizga bog'laydi-ku, lekin hind yo'nalishi bularda keyinchalik tug'ilib ketganda. Men bularga yoshligida juda ham ko'p allalar aytib berganman, juda ham ko'p ertaklar o'qib berganman, hatto ichimdan to'qib aytib berardim. Mana shu ertaklar jamlanmasi Ilon Pari degan musiqiy bir kompozitsiya qilgan qahramon. Shundan ilhomlanib. Shuning ichida bor. Ilon Pari boshqa narsaga aloqasi yo'q, shunchaki Ilon Pari. Ha, tanlamagan desa? Ilon Pari degan o'zbek xalq ertagi bo'ladi. Siz hozir nimaga shaqa qilyapsiz? Bu kitobni sevimli telekanalimdan uzviy bog'lab turadigan joyi bor. Ya'ni bir necha yillar oldin shu haligi Amira Rashidova bizga bir taklif bilan chiqdilarki, bir ko'rsatuv boshlayapmiz. Shunga bir musiqa bastalab bersangiz deb qahramonga murojaat qilishdi va Parvoz zavqi deb nomlangan, ko'pchilikka ma'lum mashhur bo'lgan shu musiqani yaratdi va shu aynan shu musiqa nomini shetga qo'yganmiz. Zo'r, har tomonlama Parvoz zavqi. Parvoz zavqi. Sizda bo'lsa, xalqimizda yozimda, yo'limda. San'atimiz darg'alari, albatta, mashaqqatlari, san'at yo'lida erishilgan yo'lda necha oqla katta mehnat qilish kerak, buni rosa ham tomosha qilardik. Ustoz san'atkorlarni. Yaxshi qaray. Musiqa bezagini undan keyinchi bastalaganmiz. O'sha endi u paytda litseyda 2-kursda o'qirdim. Endi bir ilk ijod namunalaridan bo'lgani uchun Parvoz zavqi deb qo'yib, ham nomi ham chiroyli bo'lgani uchun shunaqa deb qo'ydik nomini. Ertakli bola ongida qanaqadir gavdalanib bir yangi narsalar o'zidan to'qilib ketadi-da bola ongida, miyasida. Katta bo'lganda ham hattoki o'sha bolalik xotiralari bilan yashaydi, mazza qilib ulg'ayadi farzandlar. To'raydasiz, siz tasavvur olamini yana ham boyitasiz-da. Chunki mana shu miyani ba'zi bir neyronlari ishga tushib, qarang, ijodkorlik sari yo'l oladi. Shunga haligi hikmatli kitoblarda yozilishicha, farzand tarbiyasi 3 bosqichdan iborat. Ya'ni birinchi bosqichi o'sha bolalarni onasini tanlash. Tam boshlanar ekan. Mana eng katta ishi o'zim amalga oshirganman. Ikkinchisi homiladorlik. Demak, to'g'ri tanlov qilgansiz. Ikkinchisi homiladorlik davri va uchinchisi birgalikda tarbiya qilish. Shunaqa hikmatli kitoblarda shunaqa yozilgan ekan. To'g'ri aytasiz. Shularga amal qilib agarda yashalsa, chunki biz hikmatli kitoblardan juda ko'p narsa o'rgansa bo'ladi-da, O'zbekistonimiz o'zi nima deydi, o'zini olim fizolarga juda ham nima, masalan, tarbiya sohasida to'g'risi biz juda katta yutuqlarga erishgan insonlarmizda. Ya'ni o'sha olgan ilmlarni hammasini o'sha go'zal tarbiya bilan bezash ilmi bizda juda ham yuksak darajada. Bizning avlodlarimizda buni o'rganib bemalol o'zimizni haligi farzandlarimizga tatbiq qilsak bo'ladi. Ya'ni misol o'sha paytlarda qadimda bir insonni farzandi yo'qolib qolganda ertalab bozorga chiqqanda yo'qolib qolar ekan, tuya sotgan chiqarganda u odam. Keyin aytarkanki, shu farzandimni top bergan bir 10 yoshli bolasi ekanda, shu farzandim top berganiga mana shu tuyamni beraman derkan. Keyin uni asrgacha top bergan odamga deng. Asr paytigacha top bergan odamga. Ha, asr paytigacha. Ha. Keyin uni o'sha shomga, shom davrida bir kishi top kelar ekan. Endi tuyani bering desa, endi o'sha men asr paytigacha duvdim, shom paytigacha bu kimlar bilan yurdi, kimdan ta'sirda qoldi? Mani shuncha bergan tarbiyam qayerga ketdi? Sen o'shani tiklab bergan 10 ta tuya beraman degan ekan. Shuning uchun bizni hozir farzandlarimiz masalan o'ziga nima deydi? Hammasi ko'chaga chiqadi, kimlar bilan yuribdi, kimlar bilan muloqot qilyapti, do'stlari kim? Shundan doim xabardor bo'lishimiz kerak. Albatta. Shu nima deydi? Hikmatli kitoblarda shu narsalarni yozilganki, hozirgi kunga tatbiq qilsa bo'ladi-da. Qaray, qanday yaxshi, hozirni o'zida qimmatli ma'lumotlarni yetkazdingiz bizga va hali yana ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishni xohlaymiz bugun. Mana shu efir davomida savollarim bor, yana ba'zi bir tarbiyalar borasida farzandlarga ham savollarimiz bor. Hozir esa savolim sizga. Qachon reklama?
Hozir reklamayız dostlar. Unutmayınlar bizni savolimizga javobni shom geçemez. Tezroq javob berishingiz kerak. Chunki vaqtimiz kelmaydi dostlar. Bizda hozircha reklama. Vay azizlar bugun mehmonlarimiz Rustam Ermatov, Matluba Ermatova va ularning farzandlari Qahramon G'ulomjonov, Shahnoz G'ulomjonovalar. Yana bir bora xush kelibsiz. Havas guruhi, Havas guruhi. Havas guruhi hammasimaslik. Hammasimaslik. Oilasi. Reytingi baland. Dar kelmagan. Qolganlar kelishgan. Shu nimagadir nima bu gapni sizlarga ko'p aytgan bo'lsa kerak. Menimcha shu Havas desa rostdan qo'yli ham ijod ham biznes buncha zo'r ekan dedim-da, keyin so'ragandim, yo'q, unaqa emas dedim. Unaqa emas. Ko'p tingach chergan ko'zi. Havas market sizlarnikimi deb. Yo'q, ular tushundim, lekin o'zlarini bizneslari bor. Bilaman, bilaman. Havas sanat maktabimiz bor. Mana Sulton Sulaymonning katta bir qasrlari bor, men borganman bir vaqtda. Material biznesimiz bor. O'shada. Atelye biznesimiz bor. Sizlarni aytmaysizmi, faqat piyano chalishadi ular. Piyano chalishadi. Mana ham gapiray. Gapiring. Qizlarim hozirda katta qizim 8 yosh fortepianoni 1 sinfni tamomladi va akajonim bilan sinim, ukam orkestr bilan konsert qo'yishda konservatoriyada ana o'shanda 1 marta katta sahnaga chiqib chaldi. Qo'rqdim rasa qanaqa chalar ekan adashmasmiki? Yo'q, adashmasdan xonada bor deyishdi-da. Shunaqa chalib, artistichni turib, poklon berib, hamma hayron qoldi. Qanaqa qilib kichkina qiz chiqdi sahnaga deb. Orkestr qoyil qolish kerak. Qanday faxr bilan gapiryaptilar men ham bolam bilan. Menimcha aytdilar-ku, birinchi tarbiya avval onasini tanlash kerak. Homiladorlik paytida bu o'sha paytda tarbiya topib, wunderkind bu bo'lgan. Qanchadan qancha konsertlarni o'tkazgan u. To'g'ri. Hammasi tarbiya bo'lgan. Mana maqtadilar, maqtadilar. Yana bitta maqtanib qo'yay. Yana. Onasini tanlash kerak deyapti. Asrgacha vaqtimiz bor, bemalol. Bu bejizga emas, chunki nafaqat O'rta Osiyo xalqlari o'rtasida, balki butun dunyo xalqlari o'rtasida shunaqa maqol borki, ota ahmoq, bitta ahmoq. Ona ahmoq, hamma ahmoq oiladada, demak buni aksiga bursak, ota aliga ming yomon bo'lsa deylik misol, tarbiyasiz, ichib chekadigan, juda ham yomon ota degan taqdirdagi ham agar onasi aqlli bo'lsa, oiladagi hamma farzand aqlli bo'lar ekanda, tarbiyali bo'lar ekan, hamma narsa baribir onalarga bog'liq ekan. Onalarni bejizga marasi deyishmagan, lekin sizni baxtingiz bor, qarang shunday qanday turmush o'rtoq nasib qilgan va yaxshi ham sizni tanlaganlar. Erkaklarni ham yonlarini olib qo'ying. Hallovda gap bo'lishi mumkin emas. Aslida adalarida hamma nima? Adalari tanlagan. Ha. Tanlovda adashmang deydi-ku. Ana adalari tanlagan ekan. Yo'q, hamma baribir otalarga ham ko'p narsa bog'liq. Umumiy qilib olganda, aytganda deyapman. Masalan, o'sha haligi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir inson kelib, ikkita o'g'lim, ikkita qizim bor. Qaysi birini ko'proq o'qitay? Qaysi biriga e'tibor qilay desa, qiz farzandlaringa degan ekanlar. Ya'ni qiz farzandlariga ko'proq e'tibor berib, ularni o'qitib, tarbiyasi bilan astoydil shug'ullansang, ko'proq savob olasan, chunki ular keyinchalik olimlarni yetishtiradi u onalar degan ekanlar. To'g'ri. Qarang, to'g'ri. Qiz farzandlarimizga qattiq e'tibor berishimiz kerakki, kelajakda shunga o'xshagan ona bo'lsin. Bugun ko'rsatuvga faqat seni maqtayman deb kelgan. Yillab ko'rsatilmagan e'tibori shu yerda ko'rsatish uchun kelgan. Qancha e'tibor ko'rsatilsa shuncha kam. Masalan, meni ham oilamizdan kuni kecha shu taomlanib turgan vaqtimizda xizmatchi keldi-da, voy, siz rosa ko'rkam ekansiz, bolaligimda ko'rgan bo'lsam shunday siz dedilar, shunday xotinim endi ayollar yaxshida deganda chamda degandim. Siz mani kecha deyarli kuni bo'yi shu so'z aylangan. Men hazillashdim-ku. Endi bunday hazillash bo'lmaydi. Endi biz ham shomgacha gapiramiz. Biz choy tayyorlamoqchi edik. Siz ham
allalar aytasizmi farzandlaringizga? Siz ham ertaklar aytasizmi? Albatta, aytib beraman. Ayjonim ham bir marta alla aytganlarda endi ko'p alla aytganlar, bir marta boshqacha alla aytgansiz. Dardli, dardli, mungli. Qarab, qarasam, akajonim, o'sha payt necha yosh edingiz? 4-5 yoshmi? O'sha payt yig'lab yotibdilar deb. Keyin voy bolam nima bo'lsa, ta'sirlanib ketdi bayajon deb yig'laganlar-da, uxlashib. Yo, adalar unda uzoq safarga ketib qoluvdilar. Bir 15 kun yo'q bo'lganlar, siqilib ketganmanda. Endi o'sha bolalarim bor, ketmasdan dardli alla aytibmanda, yig'lavoshdi. Dardli, dardli qo'shib. 15 kun bo'ldi seni ko'rmaganim. Lekin shu alla aytgandachi farzandlarni o'sha yerga qo'shish kerakdi. Qo'shganingizda kim bularni haligi svetni yorug'ida, tungi svetni yorug'ida ko'zlari chaqnaganini ko'rasiz-da, hattoki allaga qo'shib qo'ysangiz. Hattoki hozir farzandli bo'lsak ham, ba'zi-ba'zida ayjonim to'plab olib, boshimizni silab, quchoqlab alla aytiveradilar. Bor, uxlaylar, bo'ldi, kech bo'ldi desam, bir kun qahraman, mana farzandi bor, ayoli bor. Mam, askaska na noch deb qo'yadi. Baribir bo'ladi. 1-iyunga bolalaringizga nima oldingiz? Aytib berasiz birozdan so'ng. Xo'p, allani biz ham eshitdik. Keyin farzandlaringizni bir-biriga munosabati menga juda ham yoqadi. Akajonim, opajonim, mana shunday gapirishadi. Yana-chi, shunchaki akajonim, masalan, akajonimchi. Voy shunaqa bir mehr bilan gapirasizlar, bir-biringizga munosabat ko'rsatasizlar. Rostdan shunaqa mi reyting uchunmi? Oddiy hayotda ham. Nafaqat sahnada, biz tashqarida ham gaplashamiz. Go'zal muomala qilsa, ota-ona farzandi bilan, farzandlar ham o'sha narsani olib ketadi-da. Misol uchun Shahnozani yangi tili chiqadigan paytlar bo'ladi. 2 yosh, 1 yosh, 8 oylik ko'chada aylantirib, tevarak atrof bilan biz tanishtiramiz. Chiroyli daraxt, chiroyli gul, voy mushik, chiroyli. Shunchalik ko'p aytganimda birinchi tili chiqqanda Shahnozan chiroyli degan. Chiroyli degan ekan. O'sha chiroyli qalbi ham, jismi ham har tomonlama chiroyli qizdi. Rahmat. O'zi ovozingiz juda ham mayin ekan. Hozir mashinada o'tirib, mahliyo bo'lib qoldim. Kamera bu tomonda ko'rsatdi. Rostdan ovozingiz shunaqa tortar ekan. Voy Dilniyozjon. Nimolim to'la ekan. Bolalikda qanday baxtlilar. O'zim yasagan, haligi qo'lga kiyib o'ynatadigan qo'g'irchoqlar, ayiqchalar, mushichalar yasab, spektakl qo'yib, ana qahramon keldi, endi Shahnoza. Oddiy aytib bergandan ko'ra, stol orqasiga o'tib olib aytib yursam, ko'zlari chaqnab o'tirardi. Kirib ketardik. Mana, o'sha bolalikdan qarang, boshlangan o'sha paytda ilm berish, masalan, 10 bosqichdan iborat deb ko'rsatishadi-da. Endi hikmatli kitoblarga qaytib turaylik o'rtasida. Xullas 10 bosqichdan iborat, uni 9 bosqich tarbiya bo'lish kerak deyishgan. Qarang, bir bosqichigina ilm yetarli ekan. Ya'ni ana Mahatma Gandining mana kitobini o'qigan bo'lsanglar, shunda ham aytadi, har qanday tarbiyali inson har qanaqa ilmni egallaydi va shundan to'g'ri foydalanadi. Lekin tarbiyasiz inson ilmli bo'lib qolsa, o'sha ilmini yomon ishlarga sarflab qo'yishi mumkin. Shuning uchun farzandingizga ilm berishda ko'proq tarbiyasiga e'tibor bering. Chunki keyinchalik masalan o'zini olgan ilmidan yomon niyatda foydalanib qolmasin degan fikrlari borda. Shuning uchun tarbiyaga ko'proq ahamiyat berishimiz kerak. Reklamaga ham e'tibor berishimiz kerak. To'g'ri aytasiz. Zamuska bo'ldi. Yo'manda bilasizmi bo'lyapti? Birinchidan informatsiyani qabul qilish, chunki men ham onaman. Va farzandlarimga qo'llashim kerak mana shunday ma'lumotlarni. Ikkinchidan men nafaqat sizlar bilan gaplashyapman, mana bu yerimda bilasizmi? Men ham boshqa joylar tepaman ham gaplashyapman. Bu yerdan bir buyurtma bo'ldi-da, bu yerdan. Qo'shiqlar bo'lyapti. Jonim, jonim, jonim degan qo'shig'i aytib berdilar deb. Menga muharririmiz Yulduz. O'shanga shu qo'shiqni Qahramonjondan eshitdik. Uni o'rniga mashayto nahin. Dunyo sachi ko'radi. Agarda keyin choy tayyorlab bersangiz. Albatta. Aytib qo'llardan. Bo'ldi. Qani?
Keyin choy tayyorlab bersalar, ha? Albatta, albatta. Mish-mish qo'shib choy beraman kelsangiz deydi. Qaysi? Boshingiz boshlab berasiz? Bor. Chiqib ketamizmi? Yo, joyimizda turib ketamiz. O'tirib o'tirib bo'pti. O'tirib. Yotursa yaxshi chiqadim. Rostda. Menda hozir shunaqa. Rating uchun. Qani, o'zi fa minor berib oling. Qani? Mashayr to nahi. Mashayr to nahi. Magar hasi jab se dekha maine tujhko mujhko shayari aa gayi main shayar to nahi mashayr to nahi mashayr to nahi magar hasi jab se dekha maine tujhko mujhko shayari aa gayi mashayr to nahi magar se dekha maine tujhko mujhko shayari aa gayi main aashiq to nahi magar aise jab se dekha maine tujhko mujhko aashiqui aa gayi main shayar का नाम मैंने सुना था मगर प्यार क्या है ये मुझको नहीं थी खबर प्यार का नाम मैंने सुना था मगर प्यार क्या है ये मुझको नहीं थी खबर मैं तो उलझा रहा उलझनों की तरह दोस्तों में रहा दुश्मनों की तरह मैं दुश्मन तो नहीं मैं दुश्मन तो नहीं मगर हसी जब से देखा मैंने तुझको मुझको दोस्ती आ गई मैं शायर सोचता हूँ अगर मैं दुआ मांगता हाथ अपने उठा कर मैं क्या मांगता सोचता हूँ अगर मैं दुआ मांगता हाथ अपने उठा कर मैं क्या मांगता जब से तुझसे मोहब्बत में करने लगा तब से जैसे इबादत में करने लगा मैं काफिर तो नहीं मैं काफिर तो नहीं मगर हसी जब से देखा मैंने
मैंने तुझको मुझको बंदगी आ गई। मैं शायद तो नहीं मगर हसी, जब से देखा मैंने तुझको मुझको शायरी आ गई। मैं शायद तो नहीं। Bravo! Bitta g'azal bo'lsin. Endi oshxonaga yo'l olib, sekin hammaga maqtagan haligi choyimiz tayyorlashib o'tamiz. Nasib bo'lsa. Qani qani qani. Boringlar. Lekin senga bitdim g'azalim. Yo'q, u doim yetasiz-ku o'zi. Xo'sh, mana bu tayyorlaganlar boshqacha. Xo'sh. Ayjon, men faqat tayyorlaganlarni. Xo'sh, xo'sh. Kastrulkamizga nimalarni, masalliqlarni tayyorlab olamiz. Xo'sh, xo'sh. Bu yerda bizda mana imbir kukuni. Aha. Demak, qoshiqcha bormi? Qoshiqcha bo'lishi kerak. Albatta, albatta, albatta. Siz uchun maxsus. Ham o'ra qilib qo'ydingiz nazaga. Yo'q, bemalol, bemalol. Xo'sh. Oshxonada xizmat ko'rsatmaganimiz ham ancha bo'lgandi. Mana ketdik qani. Demak, 6 kishilik tayyorlaymiz. 6 kishilik, ha? Operatorlar odam emas. Mayli tayyorlaymiz. Bo'ldi, ketdik. Mayli, sal ko'proq tayyorlaymiz. Ko'proq tayyorlaymiz, ha? Bo'lmasa 1.5 qoshiq qo'shamiz imbir kukunidan. Xo'sh. Bu yerda bizda kardamon bor ekan, buni endi ozgina yordam berasiz Dilnoza aka, buni ezish kerak. Oo. Buni bir 5-6 donasini. Aha. Hoy ovsillaru dedik. To'g'ralgan sabzini olib keldik. Yaxshi. Raz kelganlar. Aha. Buni urish kerak shunda? Ha, yanchish kerak, ha. Yanchish kerak. Yanchamiz. Yanchmaydimi? Pastga qo'yib, qo'lda ham shunaqa ham qilsa bo'ladi. Tushda ko'rsang ganch debdilar ilonni dedik. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi? Ha. Ezilib ketmasi kerak? Yo, bo'ladi. Oh, hidi zo'r ekan lekin. Oh, oh, oh. Kardamon juda ham foydali hisoblanadi. Ha, solavering, solavering. O, ana. Kardamonni soldik. Endi bu bizda bu karitsa. Karitsa. Karitsa endi ikkiga bo'linib ketibdi. O'zi bitta karitsa anaqa yetadi. Nechta bo'lak soldingiz hozir karitsani? Bitta bo'lak. Karitsa o'zi bitta bo'lak, endi uzun bo'lgani uchun bo'lib A bo'ldi bo'ldi shu. O'rtasidan ozgina qirib. Endi bizda bu yerda qalampir munchoq bor. Aha. Oilangizda doim tinchlik ekan-a, qarang, oshxonada yaxshi. Tamomlaman. Ko'stingmas. Endi nima deb? Hozir nima soliyotlar etib kelyapti? Qalampir muncha. Odatda qaysi kunlar siz oshxonada mehnat qilasiz uyda? Shu dushanbadan yakshanbagacha desa. Bu meni turmushim sira dedik. Mana qarang, Dilnoza kelib qoldi. Qalampir muncha bor. Qalampir muncha. Bundan ham 5-6 dona qo'shib olsak yetadi, chunki juda ham ta'mi o'tkir. Bir eslangchi nimani qildi? Oh, ha. Bujonlarni qildi, bujonlarni. Bujonlarni? Bujonlarni? Qalampir muncha taqib yurishadi-ku. Shu, shu, shu. Xo'p. Endi, aha. Bu bizda murch. Murch. Qora murch. Buni endi ko'proq solishimiz kerak. Nimaga? Achchiqroq bo'ladi o'shanda choyimiz. Endi hinchi taomlar bilasiz-ku, ko'p achchiq. Hattoki choyi ham achchiq bo'ladi. Lekin shakar qo'shsak, achchiq bilan shirin aralashib, bir ajoyib narsa bo'ladi. Aha. Bo'ldi. O'zi ichib ko'rganmisiz hincha choy? Ichganman-u, lekin ancha bo'lgan lekin. Bir yil oldin shu Bollywood Battle finaldan keyin haligi Hindiston elchilari kelib, Raj Kapurga sekin anaqa berishganda, o'sha yerda ichganman. Lekin unga ham bir yil bo'lib qoldi. Bir yil bo'lib qoldi. Ko'ramiz bugun. Endi suv kerak. Suv. Suv, ha? Bor suv. Suvdan 1 litr. Qancha bo'lsa? 1.5 stakan. Idishlar ortingizda turibdi nariyada. Bor, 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 bor. 1.5 stakan, demak. Qarash vorarmiz balki. Yo'q, ular eplashadi. Yo'q, emas. Mana Dilnozam, ertalabdan kechgacha oshxonada o'tdi. Ha, bilinyapti. Dushanbadan yakshanbaga qadar to'g'ri. Dilnoz aka, mana masalan, adashdingiz, men boshqa kunlarda ham ishlayman dedi. Qo'shing, qo'shing. Bo'ldim. Demak, hozir aziz do'stlar, hozir bizda reklama, ungacha to'xtang, nima qilishingizni ayting-da, hozir suv solasiz, keyin olovga qo'yamiz. Keyin olovga qo'yamiz. Keyin olovga qo'yamiz. Qolganini keyin aytamiz aziz do'stlar. Hali asrgacha vaqtimiz bor. Solaveringmi? Demak, bizda reklama aziz do'stlar. Solavering.
Azizlar, biz ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Demak, hincha toy choyi tayyor bo'lyapti. Hincha toy choy, moy, haligina degan ularda rep qanaqa bo'ladi? O'shanaqa narsa bo'lyapti, aziz do'stlar. Xullas, hidlari shunaqangi bir boshqacha ziravorlarning hidi mana qaynashni boshlagandan keyin shunday kelib turibdi. Endi nima qilamiz? Biz qaynayishga qo'ydik. Qaynagandan hali ishdan solganimiz yo'q. Endi bu choy bo'lgani uchun choy qo'shamiz. Choy bo'lganligi uchun. Toy bo'lsa, mabodo toy bo'lsa toy qo'shardik. Bu endi maxsus Hindistondan kelgan choyimiz, shuning uchun ichida mana ziravorlar ham borda. O'zi oddiy qora granulali choy, 3 qoshiq qo'shsa yetadi. Qaynashga kelganida izlasin. Endi mana buni 2 daqiqa qaynatib olamiz, keyin orqasidan sut qo'shamiz. Shahnoz o'tira olmadilar o'rinlarida. Ko'rdilar, meni qo'lim tegmasa bo'lmaydilar. O'zi reytingi pastlashib ketdi borganda choy. Ketib borgan, ha. O'zi kelganda. O'zi oilangizda kim yaxshi hincha choy tayyorlaydi? Akam, Qahramon, Ayjon, qachon bizani qo'limizdan hincha choy ichmaydilar, faqat akajonim qo'llaridan ichardi. Lekin gazimdoq qiynalib ketgan yildan vijdonim qiynalib ketdi mana. Keyin keldim. Biz rosa nima qilib, keyin ikkinchisida tushunib oldik. Endi bizda bunday-bunday-ku. Bu yerda sal bunday-bunday ekan. Ha. Zamonaviy texnologiya. Mayli. Endi qanchada tayyor bo'ladi? Qaynasa bir 7-10 daqiqalarda tayyor bo'ladi. Qaynatib o'chirish kerak. Ana o'shanda ta'mi chiqadi buni. Shunda siri. Hamma ziravorlar o'sha singadi. Bo'ldi, qaynayversin. Biz alla eshitib tursak-chi. Alloh. Mayli, uxlamaymiz. Qolganlar uxlab qolmasa bo'ldi. Yo'q, undan avval savol bermoqchi edim. O'zi har bir ma'lumotingizdan shuni bildimki, siz nafaqat moddiyatni qo'llab-quvvatlagansiz bolalarni, balki ruhiyatiga ham katta ta'sir ko'rsatgansiz. Mana ertaklar bilan, tarbiya bilan juda ham katta ahamiyat, e'tibor bergansiz. Endi hayotda har xil vaziyatlar bo'ladi-da. Mana shunday muammoli vaziyatlarga ham tayyorlaganmisiz? Qandaydir yo'l usul bormi bunga? Bo'ladi-yu, har qanday sinovlar kelishi mumkin-ku hayotga. Ha, albatta. Hammasiga chuqur kirib ketmasdan, faqat olg'a bos degan bizda shior bor. Chunki dunyoni go'zallik qutqaradi deyiladi-ku. Go'zal xarakter bilan, go'zal xatti-harakatlar bilan har qanday muammolardan chiqib ketsa bo'ladi. Bularni ham jismonan, ham ruhan biz kuchli qilib tarbiyalaganmiz, biz bularga ishonamiz. O'zi boyagi ma'lumotingizdan ham, aytmoqchingizda. Oddiy gap, har kuni gapiriladigan gap. Ya'ni haligi it vovillaydi, hakkillaydi, karvon ketaveradi deydi-ku. U o'sha narsani chuqur agarda bir tahlil qiladigan bo'lsak, bu karvon katta maqsad. Katta maqsad yo'lida mana farzandlaringizni yoki o'zingizni oldingizga bir katta maqsad qo'ysangiz, o'sha maqsad sari ketyapsizda har xil odamlar bor. Endi hamma ham bir xil emas. Sizga bir negativ fikrlar bildiradiganlar yoki bir boshqa bir nima deydi, yo'ldan chiqarib maza qiladiganlar bor, masalan. Farzandlarimiz yosh-ku. Endi shularni bir nimasida yo'qsa, shu to'g'ri bitta maqsading bormi? Masalan, oldiga qo'yilgan o'shanda olg'a bos. Mayda-chuyda nima gaplarga ahamiyat bermagin degan bir ma'noda katta karvon degani bu katta maqsad. Ya'ni oilada masalan mehnat bilan muhabbat so'zi birga keladi. Ko'ziga ham may ketadi deb hazillashaman. Masalan, qilayotgan ishingni muhabbat bilan qilgin degandakka, shu o'rinda hozir haligi Namanganda meni ko'rib o'tirgan, bizni ko'rib o'tirgan onajonimga ham rahmat demoqchiman. Ya'ni bizni shunaqa tarbiyalab, masalan, bularni ota-onalar o'tib ketishgan, lekin haqiqatda ham bir go'zal tarbiya berishganda, mana masalan, bitta kichkina haligi voqeani aytib bersam, 5 yoshligimda u paytda marojna 15 tugim bo'lardi. Oyimdan cho'ntaklardan pul o'g'irlab marojna olib kelgan ekanmanda. Shu sal esimda bor shu voqeaki. Endi olib kelib marojna yeb, xuddi kak budda men o'zim haligi pul olib guzarga borib marojna olib kelganimga g'ururlanib, "Men marojna olib keldim" deb nima qilmoqchi bo'lsam, sen o'g'irlik qilibsan, to'xta. Siz tushunmagansiz ham o'g'irlik degan. Sen o'g'irlik qilgansan, sen o'g'irlan jazolanadi. Yo'g'i? Ha, yur deb turib qo'limni orqaga, unda arabsk romonlar bordi, qo'lingni orqaga qil deb. Orqaga qilib bog'lab qo'lni. Marojna turibdi, men uni boshqa narsa deb o'ylaganman-ku.
keyin bitta qazinoq qorong'i uyimiz bordi, haligi joyga olib kirib, marhamat, mahbus kiring. Deb eshigining tagida o'zlari turib, yaxshi o'tiribsizmi deb, men chiqmaymanmi bu yerda endi desam, yo'q, bu qamoq endi, tamam, sen o'g'risan, tamam. Shuna qilib ishonsangiz, o'sha yerda o'zlari eshigining tagida turganlar, hali yaxshimi, yaxshi ekanmi qorong'ida o'tirish deb qo'rqmasin deb ishintegidan ketmagan ekanlar-da. Ketmasdan shu gapirib-gapirib, o'g'lim, o'g'irlik qilinsa mana shunaqa qamoqxonada o'tiriladi, yomon bu o'g'irlik, so'ramay olmash kerak. U 15 tugun pul ham katta pul emas, lekin o'g'irlik bu deb o'sha men hozirgacha bir kishini bitta cho'piga xiyonat qilgan inson emasman. Shuning uchun onamga rahmat. Misolda keltirganlar, ta'sirlantirganlar. Boyiga siz ham atlupsiz, siz usulingiz ham menga yoqdi. Shahnozaga o'rgatganmandingiz-ku, chiroyli daraxt, chiroyli osmon, chiroyli va boya savolam bilan murojaat qildim sizga. Demak, siz hayotda har bir vaziyatda xayrini qidirishga harakat qilasiz, ya'ni har qanday tushunarsiz vaziyatda buni yaxshiligi bor deyman. Mana bunisiga yaxshilik, mana bu menga dars, mana bu menga eng zo'ri deb. Har doim Adajonim bilan Ayajonim o'sha qiyin vaziyatlardan avval, ya'ni bolaligimizda tushuntirib o'tishgan. Demak, oldingi tarixdagi insonlarni misol qilib keltirib, mana mashinaqa bo'lishi mumkin hayotda, tayyor turinglar, mabodo shunaqa bo'lib qolsa, o'sha kuni hayot tugadi degani emas. Hayot davom etadi, o'shaning uchun olg'a qadam bosib, faqat o'sha siqilib stressga tushdinglarmi? Sizlarga bu Alloh tomonidan berilgan mukofot. Sizlar o'shani ijodiylarga sarflanglar. Ijodni yana ham chuqurroq qilinglar. Az ko'proq o'sha stressga tushgan, anu yiqilgan insonlardan buyuk insonlar chiqadi. O'shaning uchun ko'proq harakat qilinglar. Demak, Alloh sizlarni siylayapti deb oldindan aytib qo'yganlar. O'shaning uchun siqilsak biz xursand bo'lamiz. Biz bir haligi olim insonni oldiga shogird kelib, shunaqa haligi muammoga tiqilib qoldimki, bu muammodan yechim topolmayapman ustoz desa, yaqa kel debdi. Derazani oldiga olib kelibdi-da, oynaga bitta kapali to'xtamay o'zini urarmishda. Haligini kuzat, rosa kuzat, mana seni yechiming debdi-da. Bu nimani, men tushunmadim desa, mana shu kapali 2 kundan beri mana shu yerda turadi, o'zini uradi, o'zini uradi. Keyin bu yoqqa o'tirib aytgan ekanki, shu kapali qani edi? Shu muammolarini tashab orqaga ozgina uchsaydi, tepada portichka turibdi ochiq. Shu yerdan chiqib ketardi. Hozir insonlar shunaqaki, bir muammoga duch kelsa, o'shanga o'zini o'sha oyna uyog'ida haligi nima deydi, oyna turibdi, lekin shundan chiqib ketaman deydi-da, o'zini urib-urib o'sha yerda nobud bo'lishi mumkin. Shuning uchun sal orqaga chekinib, o'ylab, avvalambor shukr qilish kerak. Avvalambor shukr qilish kerak. Va o'zini bosib, va Shahnoza qizim aytmoqchi, bu degani hayot tugadi degani emas. Demak, to'ppa-to'g'ri aytasiz, chunki har qanday vaziyat bo'ladi va ota-onalar har doim farzandini yonida bo'la olmaydi. Har qanday vaziyatda farzandlar mustaqil bo'lishi kerak va bugun biz Rustam aka sizdan, Matluba sizdan juda ham ko'p o'sha tavsiyalarni eshityapmiz. Chunki hayotiy voqealarni ham aytib beryapsiz-da. Juda ham yaxshi, xursandmiz bundan. O'sha har doim aytaman, ko'rsatuvga chaqirishda bizdan emas, ota-onamizdan chaqirishlar kerak. Har doim, chunki ota-onamizdan juda ham ko'p narsa olish mumkin. Biz har bir voqea hodisadan go'zallik topa bilish kerak-da. Haqiqiy chin inson go'zallik topsa, hamma narsa chiroyli tomonga o'zgarib ketaveradi-da. Qadimda ham o'sha buyuk insonlar shuna yo'ldan o'tib ketishyapsa, yo'l chetida bir it vafot etib yotib o'lib yotgan it endi ancha badbo'y hidla tarqagan. Haligi kishilarni ba'zisi aytarmishki, voy buncha sassiq bo'lmasa, voy buncha xunik bo'lmasa, voy buncha jirkanch bo'lmasa deganda, yana bir inson qarab aytgan ekanlarki, voy qarayni, tishlari buncha chiroyli. O'sha yerda ham hozir bilasiz, hozir sizni gapingizni va Shahnozani kimga o'xshatdim, bir film bor. Poliana degan, eshitganmisiz yo'qmi? Bosh qahramon yosh qizcha Poliana bir joyga keladi, bir qishloqqa keladi va o'sha xolasining uyiga.
u yerda esa hamma bir xafa, arazlagan, mana shunday holatlar bo'lsa, hamma narsadan go'zallik ko'raversa, hammaga yuqtiradi shuni. Va oxiri bora-bora o'sha yerdiklar hammasi baxtli nigohlarini tashlashni boshlaydi-da. Bitta kichkina qiz butun birli, butun bir boshli qishloqqa ta'sir ko'rsatadi-da, qarang. O'tkazadi. Bu bilan ta'sir ko'rsatsa bo'ladi, azizlar. Bemalol bugun davomida baxtingiz bilan boshqalarga ijobiy ta'sir ko'rsatishingiz mumkin. Bizga esa hozir choy ta'sir ko'rsatadi, xin choyi. Tayyor bo'ldimi? Allalar ohangidan mast bo'lgan choy. Yo'q, hozir hali eshitamiz lekin. Eshitamiz oxirida. Bo'ldi, bizda choy demak tayyor bo'ldi. Bir adashmasam 4,5 kichkina qoshiqda shakar ham soldik. Va hozir qaynatib, pasaytirib, qaynatib, pasaytirib. Qachon olib kelasizlar? Mana hozir tayyor. Mana bo'ldi. Tezlashinglar. Biz ungacha eshitdinglar. Qani? Aytdan beri alla deyishdi. Biz ham bir orom olaylik, Matlubajon. Mayli, endi onama nima bo'lsa ham so'radinglar, aytib beraman. Shu bolajonlarimni bolaligida hozir nabiralarimga aytib berayotgan allani eng qiziq joyini aytib beraman. Osmondagi uch o'ridagi alla uchalasi ham birdagi alla mening go'zal shahnoz bolam alla chip chiroyli g'unchadagi alla desam qahramon multirob manchi deganday bo'lib turardi-da qo'shib qo'yardim mening qahramon jonim bolam alla mard va jasur yigitdir alla desamki uni ham ko'ngli joyiga tushardi birinchi kichkinalardan boshlardilar lekin Robiya tug'ilganda uch o'rdak demasdan to'rt o'rdak degansiz ikkisida to'rtta bo'ldinglar ertaki qahramonlari o'zgarganda ko'pigan ko'paygan ana zo'r bo'ldiki bu choy. Buncha yaxshisizlar. Endi bitta choyni tayyorlamasak endi. Qahramon tayyorlardi boshqacha bo'lardi. Bugun endi mana Niyozjonni ham qo'lida. Bu hozir alla nafasiga to'yingan choy bo'ldi. Ayniqsa qani. Bularga qo'yib ber o'qing. Yo'q, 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 voy kattalardan. Bu ham bir farzandlarni tarbiyasi-ku. Hech narsa qilmasa keyin biz ichamiz. Ayamda shakar qo'shmaylar-da. Asal qo'shib ichsa yaxshi ko'radilar. Aksiya bo'ladi. Endi hozir endi asal farzandlar bor mana, menimcha o'rnini bosadi. Asal mehrlarni qo'shib kelishdi mana. Haqiqatda zo'r bo'libdi. Ovoz svyazkalarini judayam ma'nomiga qizdirib yetkazadiki bekor hindlar bu chiroyli qo'shiqlarni aytmaydi chunki bular har kuni shunaqa choy ichadi. Sizlarniki ko'p begemot mehmon bo'lib borishga boramiz. Mehmonlarni sizniki borsa nima deb atashlarini bilib oldik. Qani? Voy choyni. Qachon yana kelasiz? Qachon kelasiz? Darroq qizdirib yubordi. Qachon kelasiz yo qachon boraylik deng? Bo'ldi, kunini belgilaymiz. Boraylik, har kuni eshigimiz ochiq rano. Bizda Havas xalqaro musiqa va san'at maktabimiz bor. Ochganmiz. Tez kunda sizlarni ochilish marosimiga chaqiramiz. Orqa tarafdagi hovlini sotib olib, ana o'sha yerdan dijonim katta qilib qurdilar. Oliy ish, masalan, bir insondan qoladigan ish o'zini olgan ilmlarini qoldirib ketish. Shuni bizni farzandlarimizga bir nima qildikki, juda ko'p ota-onalar kelishdi biznikiga farzandlarini yetalab, shu sizni farzandlaringizga o'xshab pianino chalsa, qo'shiq aytsa, shuni xolardik deb, keyin o'ylab-o'ylab keyin Matluba bilan san'at maktabi qilib qo'ya qolaylik. Bo'lganda ochilishida albatta suhbatlashamiz. Bizda endi jonli efir bo'lganligi uchun vaqtimiz o'z nihoyasiga yetib boryapti. Kelganingiz uchun yana bir bor rahmat. Va oxirida shuni aytib tugatamiz. Raqsa desa barcha minnatdormiz. Rahmat. Mo'minjon Sadriddinov va sozandalarga rahmat. Hammaga Gulsan ham, raqqosamizga hammaga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Qani marhamat, ketdik.
ki na kaano ki duniya hai dil walon ki hey kar ki na kaano ki duniya hai dil walon ki has ke jiye has ke mare hum jaise dil walon ki ha kar ki na kaano ki duniya hai dil walon ki हमारे गुंजे सब हो शाम हम गीतों के सौदागर हैं यही हमारा काम गली गली में गीत हमारे गुंजे सब हो शाम हम गीतों के सौदागर हैं यही हमारा काम न सोना न चांदी गीतों खुश होके जी ले यार करना है कुछ अगर तुझे जी भर के कर ले प्यार जीना है दिन चार यहाँ खुश होके जी ले यार करना है कुछ अगर तुझे जी भर के कर ले प्यार क्या तेरा Рахмат, рахмат, сау болыңыз. Рахмат, сау болыңыз. Мана жу камера біздікі. Көріш көнші. Сүйімді ұзақ ғасын әйтіп достар.